Qadrdonlar, ratan stol, bir komplekt olsangiz, butun O'zbekiston bo'yicha доставка si tekin. Kimlardir aytishi mumkin, nima qilasan ayni ustida chiqib deyapti. Akalar, biz bu ratan stolni sizlarga качество sini sinab ko'rsatib beryapmiz. Ya'ni uzoqda kelib turib, shu ratan stolni качество sini tekshirishlari shart emas. Mana o'zimiz tekshirib sizlarga yetkazib beryapmiz. Mana xohlasangiz stol ham bemalol ko'taradigandan bo'ladi. Xo'sh, ratan stol stullar garantiyalari bor. 6 taligi 2,5 million so'm. Xohlagan цвет ingizdan tayinlashib berishaveradi. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка si mutlaqo tekin. Bir komplekt oladigan bo'lsangiz. Agarda shuni to'rttalik kerak bo'ladigan bo'lsa, 1 million 800 ming so'mdan, sakkiztaliga keladigan bo'lsak, bunimizni narxi 3,5 million so'mdan. Qadrdonlar, aloqaga chiqaversa. Xohlasangiz buni donada ham tayinlashib berishaveradi. Donasi 280 ming so'mdan. Temir stol stullarga keladigan bo'lsak, lola fason donaga 100 ming so'mdan, oltitaligi 750 ming so'm. Kreslo fasonimiz ham xuddi shunaqa 750 ming so'm. Agarda sizga mana bu tugmali fasonda kerak bo'ladigan bo'lsa, bunimiz oltitaligi 1 million so'm, laminatli holatda. Xohlasangiz mana bunday fasonda bor ekan, bunimizni narxi, qadrdonlar, donaga 130 ming so'm, oltitaligi narxi 780 ming so'mdan. Bunda 10 komplekt oladigan bo'lsangiz, butun vodiy bo'yicha доставка si mutlaqo tekin. Ratan stol stullar bir komplekt oladigan bo'lsangiz, butun O'zbekiston bo'yicha доставка si mutlaqo tekin. Undan tashqari kuchish zallariga mana bunday uchtalik stol stullarimiz bor ekan, qadrdonlar. Bularimizni narxi 650 ming so'm. Xohlasangiz, xohlagan цвет ingizda tayinlashib berishaveradi. Yoniga yana ikkitalik, beshtalik, to'rttalik qilib berishaveradi. O'quv markazlari uchun parta stol stullar ikkitaliklari 500 ming so'm, bittaliklari agarda mana shu fasonda bo'ladigan bo'lsa 320 ming so'm, mana bu fasonda bo'ladigan bo'lsa 550 ming so'm. Bunisi esa o'sha eng arzon parta stol deyiladi. Ko'proq o'sha dastlablarga, o'quv markazlariga olishyapti. 180 ming so'mdan. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Komintern qishlog'idan bo'lyapti. Mana bitta mana Izabella fasonimiz bor. 10 taligi, qadrdonlar, 9 million so'm. Agarda sizga Chanel fasonda kerak bo'ladigan bo'lsa, 9,5 million so'm. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasiz.